Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Amerika ovozining xalqaro hayot dasturi yana efirda. Washingtondagi studiyamizdan men Dilshod Asadullayev. Eronning Isroilga hujumiga Kreml diplomatiya va qasos aralash mazmunda reaksiya bildirdi. Rossiya prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov telefon orqali bergan bayonotni Reuters agentligi e'lon qildi. Mintaqada keskinlik kuchayganidan jiddiy xavotirdamiz. Barcha tomonlarni vazminlikka chaqiramiz, deydi Peskov. Rossiyaning BMTdagi vakili Vasiliy Nebenzyaning bayonoti keskinroq yangradi. В этой связи отмечаем сигнал Тегерана о нежелании. Tehronning Isroilga qarshi harbiy eskalatsiyadan tiyilish haqidagi bayonotini dastaklaymiz. G'arb va Isroilni shunday amaliyotga mos ravishda provokatsion kuch ishlatishdan tiyilishga chaqiramiz, dedi u. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi vakili Mariya Zaxarova ijtimoiy tarmoqlarda Rossiyadan Eron hujumlarini qoralashni kutayotganlarni tanqid qildi. Isroil ham Rossiya hududiga hujum uchun Ukrainani qoralamagan, dedi u. Tahlilchilar nazdida Ukrainaga qarshi urush fonida Moskva yaqin sharqdagi mo'tadil pozitsiyadan voz kechib, Tehronni oshkora dastaklash yo'lini tanlagan. The truth is that Moscow's very carefully controlled and Haqiqat shundaki, Moskva yaqin sharqda kuchlar bilan munosabatlarini nazorat qilgan va muvofiqlashtirgan davr endi o'tmishda qoldi. Ukrainaga qarshi urush kontekstida Rossiya o'z oldiga qo'ygan maqsadga erishish uchun ayrim munosabatlardan voz kechishga tayyor, deydi ekspert. Zotan g'arb sanksiyalari ostida urush olib borar ekan, Rossiya o'ziga dronlar va snaryadlar berayotgan Eron tarafida bo'lishi tabiiy, deydi ekspertlar. G'azo sektorida soat sayin o'limlar soni ortib borar ekan, jarayonni Qohiradan kuzatayotgan Itimat Abu Tahun yuragini hovuchlab o'tiradi. Uning 23 yashar yolg'iz o'g'li Mumin g'azoda qolib ketgan. Uzilib qolgan video muloqot o'g'lining hanuz hayot ekanidan darak bermoqda. Bemor ona o'g'lini g'azodan olib chiqish uchun jamg'arma fondini tuzib, pul to'plash ilinjida. O'g'limni o'limdan qutqarmoqchiman. Meni kutayotgan muammolar qarshisida u mening najotim, deydi ona. 90% aholisi musulmonlardan iborat qo'shni Misr qochqinlar oqimidan hadiksirab, g'azo bilan chegarani yopgan. Biroq masalani katta pul evaziga hal qilish mumkin. G'azoda urush boshlangan oktyabr oyidan beri Misr yagona sayyohlik agentligi Hala firmasiga sektordan mijoz olib o'tishga ruxsat bergan. Firmaning Organi deb ataladigan bosh idorasi poytaxt Qohirada. Firmaning sayohat paketi narxlari urushdan avvalgiga nisbatan 14 karra oshirilgan. Kattalar uchun 5000, bolalar uchun 2,5 ming dollar. Bor bisoti va daromadidan ayrilgan g'azoliklar uchun bu pulni to'lash amri mahol. Ayrim g'azoliklar xorijdagi do'stlari va qarindoshlaridan yordam so'ramoqda. Ayrimlar jamg'arma fondini tuzib najot istamoqda. Qohirada tibbiyot sohasida tahsil olayotgan g'azolik talaba Muhammad Raid sektorda qolgan 6 nafar oila a'zolarini olib kelish uchun jamg'arma fondini tuzgan. I'm not without my family. So if I want to continue my O'qishni tamomlab muvaffaqiyatga erishsam, oila a'zolarim yuzidagi quvonchni ko'rishni istayman. Oilam men bilan bo'lmasa, harakatlarim behuda, deydi u. Hala firmasi Amerika ovozi izoh so'rab qilgan murojaatini javobsiz qoldirmoqda. Qohirada joylashgan inson huquqlari bo'yicha arab tashkilotiga ko'ra, qochqinlardan pul qilish mavzusi odamlarni Isroil qilmishlaridan chalg'itish uchun o'ylab topilgan. Misr g'azoga yordam yo'llash borasida yetakchi ekani olqishga sazovor. O'z iqtisodiy muammolariga qaramay, Misr yetkazayotgan yirik yordamni olqishlaymiz, deydi tashkilot vakili. Qohirada o'tgan norozilik namoyishlariga qaramay, Misr hukumati 1,5 million g'azolik jon saqlayotgan Rafah chegara punktini ochmoqchi emas. So'nggi panoh maskanida chodirlarda ochnahor kun kechirayotgan g'azoliklarning boshqa borar joyi qolmagan.
Yaqin sharqda nizolar avj olar ekan, AQSh saylovchilari prezidentlikka nomzodlardan kim Isroilni kuchliroq dastaklashiga e'tibor qaratmoqda. Amaldagi rahbar Jo Bayden Eron hujumlarida Isroilni himoya qildi. Iroq bosh vaziri bilan uchrashuvda AQSh Isroilni dastaklash ahdida qat'iy ekanini aytdi. AQSh Isroil xavfsizligini ta'minlash ahdida qat'iy. Biz sulh tuzish, garovdagilarni ozod etish, nizolar hududining kengaymasligi tarafdorimiz. Shuningdek, o'z odamlarimiz va mintaqadagi hamkorlarimiz, xususan Iroq xavfsizligini istaymiz, deydi Bayden. Prezident ikki o't orasida. Bir tomon garovdagilarni ozod etish uchun dadil kurashishni, boshqa tomon Isroilning G'azoga hujumlariga keskin javob berishni so'ramoqda. Raqibi Donald Trump prezident bo'lganimda Yaqin Sharqda aslo urush bo'lmagan bo'lar edi, deydi-yu, biroq buni qanday eplashini aytmaydi. Xudo Isroil xalqini asrasin. Ularga hujum bo'lmoqda, chunki Amerika zaiflik qildi. Bunga aql bovar qilmaydi. Agar men prezident bo'lganimda bunday bo'lmagan bo'lar edi. Buni siz va barcha yaxshi biladi, deydi Trump. Trampning saylovoldi kampaniyasi Baydenni Isroil bo'yicha zaif rahbar sifatida ko'rsatishga urinmoqda. Respublikachi qonunchilar va vakillar palatasi spikeri ham shu harakatda. Joe Biden has transformed into a anti-Israel. Joe Biden aksil Isroil prezidentga aylandi. Buni boshqacha atab bo'lmaydi. U o'z tarafdorlarini tarixiy ittifoqchimiz tarafida bo'lish bilan emas, antisemitizm bilan yupatmoqchi, deydi spiker. Michigan shtatidan saylovchi Carol Prisner Biden Isroilni dastaklashda davom etishi lozimligini aytadi. I think initially President Biden's response to the situation was helpful and it was Baydenning quvvatlovi avvaliga samarali edi deb o'ylayman. Vaqt o'tishi bilan uning pozitsiyasi savol ostida. Dunyo bo'ylab demokratiyaning yetakchi himoyachisi bo'lgan AQSh Isroilni hurmat qilishi va himoya qilishi kerak, deydi u. Saylovchi Muhammad Mavriga ko'ra, Isroilni dastaklagani uchun Baydendan voz kechish kerak. Biden fojia sababchilariga sherik. Odamlar olisdagi urush bizga ta'sir qilmaydi deydi. Biroq Isroilga xalq puli ketmoqda, deydi u. So'nggi so'rovlarga ko'ra 20% saylovchi Biden muvozanatni to'g'ri saqlamoqda deb hisoblaydi. 20% saylovchi prezidentni Isroil tarafida, 16% esa Falastin tarafida ko'rmoqda. Saylovchilarning katta qismi esa Biden vaziyatni qanday boshqarayotganini bilmaydi. Azizlar, shu nuqtada ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Bizni amerikaovozi.com sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda kuzatib boring. Sog', omon bo'ling. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda. Assalomu alaykum, Amerika xalqi va hayoti. Yaxshi kayfiyat sizga hamisha hamroh bo'lsin. AQSh poytaxtidan men Shohruh Hamroh. Salom, sizlar bilan men Dilshod Asadullayev.